Brabus kompaniyasi faqatgina geliklarni tuning qiladi desanglar, adashasizlar. Kutib olinglar. Brabus kompaniyasidan Big Boy Truck. Brabus kompaniyasi va nihoyat trakchilarni orzusini amalga oshirdi. Brabus tomonidan tuning qilingan Big Boy traki 75% karbondan yasalgan katta bahaybat trak. Buni qulayliklari juda ham ko'p. Bu trakka ichi целый bitta bir xonali uy, 30 kvadratli uydan tashkil topgan. Ichini ko'rsanglar, hamma qulayliklar bor. Spalni, oshxona, dush, televizor, hatto ichida maza qilib PlayStation o'ynasanglar bo'ladi. Va bundan tashqari bu trak to'g'ridan to'g'ri sputnikka ulangan, o'zini interneti bor. Va qo'shimchasiga bu trak yana ikkita yon tomonga ochilib, bundan ham kattaroq qulayliklar beradi. Tasavvur qiling, sizda xuddi shunaqa Brabus Big Boy trakti bo'lsa, kim bilan sayohatga chiqqan bo'lardinglar? Videoni o'sha odamga yuborib qo'yinglar.